Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli obunachilari. Bugungi rolikimizda Urganch shahrining bir zo'r yerida joylashgan bir qavatli 10 20 bo'lgan hovlicha bilan tanishib chiqamiz, ya'ni 200 kvadrat metr. Местоположение si, hurmatli obunachilar, Bo'ron заправка. Ina bu yo'limiz Sputnikka ketadi. Место sina gap bo'lishi mumkin emas, hurmatli obunachilar, joyimiz 100% dokumentine ega. Dokumentine gap bo'lishi mumkin emas. To'g'ri, shtir. Notariusda оформление, xudo xohlasa, nasib etsa. Ham 50 10 metr. Dalonlari, hurmatli obunachilar, dalonlari, daloni 5 metr tushgan. Xonalari 4 4 metrdan 15, 4 20, 4 28 shunday chiqadi. Univers topish hozir bilasizlar qiyin, univers topish chiqishi qiyin. Так что va o'zlarimizniki ustunda oxirgi bahosi bilan chiqartiramiz, hurmatli obunachilar. Oxirgi bahosi 450 million so'm. Boshqa qaytib bo'lmaydi. To'g'ri, ustunda kelib 460, 470 kelishadi deb chiqaradigan bo'lar edi. Yo'q. 450 million so'm shtir bo'lsa bitadi. Xudo xohlasa. Qani ketdik, saychalar bilan bir tanishib chiqamiz. Undan bir gap aytib o'tchakman. Kimda kim ko'cha turgan sotsak bo'lsa, bemalol bizning kanalimizga murojaat qilishlari mumkin. Sotsa yordam qilamiz. Endilikda bizning kanalimizni YouTube'dan tashqari Telegram bilan Instagramdan kuzatishlaringiz munosib ekanlarini YouTube ochkadan har bir videoni kommentariyadan tashlab qolasiz. Tashlab qolamiz. Gruppa taklif qo'ysangiz, xohlasangiz Telegram, xohlasangiz Instagram. Hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizning oldindan 28 yurib turibdi. Hamdasa oldinda bozorlar buni. Продукт, dorixona, yuqoridan шмотка lar, ya'ni nima bu? Kiyim kechaklar. Eng zo'r yeri, hurmatli obunachilar, bu yerda biroz dim bir mazali Gamburg ochildi. Gamburg 808. Kelib yeyishlaringizni maslahat berib qolgan bo'laman. Uchun desa, Gamburgni ko'rdik, mazali. O'zimizni ukamiz ochdi. Gamburgina gap bo'lishi mumkin emas. Hurmatli obunachilar, qani ketdik, saychalari bilan bir tanishib chiqamiz. Hurmatli obunachilar, joyimizga yetib keldik. Joyimizda полностью уже odamlar hammasi yashab o'tiribdi. Suvi, свет i, gazi ustunda. Undan anan gazni счётчик i turadigan yeri. To'g'ri o'tirib berib, kirib yashayverasizlar, hurmatli obunachilar. Место si zo'r. Ko'rsatib o'tdim место sini. Oldindan 28 yurib turibdi. Joyimizni eldi 10 metr. Hozir buni ko'rib o'zingiz emin bo'lasizlar. Dalonlari dim bir keng tushgan, xonalar ham eni kamida 4 metrdan tushgan bo'ladi. Qani ketdik, esa bilan bir tanishib chiqamiz. Undan bir gapni aytib o'tchakman. Agar kimdan kim ko'cha turkini sotsak bo'lsa, bemalol bizning kanalimizga murojaat qilishlari mumkin. Sotishga yordam qilamiz. Endilikda bizning kanalimizni YouTubedan tashqari Telegram bilan Instagramdan kuzatishlaringiz mumkin. Ular ссылка larini YouTubega chiqqan har bir videoni kommentariyadan tashlab boramiz. Kirib подписаться qilib qo'ysangizlar, xohlasangiz Telegram, xohlasangiz Instagram. Hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizning hozir 10 metrlik joy hozir kamdan kam solib turibdilar. Buning vajlar редко chiqib qoladi. Yana ham bor, xudo xohlasa, запас da turganlari. Ularni xudo xohlasa sal keyinroq reklama qilamiz. Endi 10 metr sag'anni bir yeri sal minusroq. Masalan, 10 dan 10 metr sag'andan bir 15 tana 7 metr sag'an yaxshi, ko'p odamlar shunday deb soladi. Ko'p quruvchilar 10 metr bir xalq yashashi uchun 10 metrdan soladi, xudo xohlasa. Qani ketdik, esa ichalar bilan bir tanishib chiqamiz. Полностью dokumenti taq 100% to'g'ri odlaringizga o'tadigan. Hech qanday dokumentidan muammo yo'q. Qani bismillah. Yana bizani прихожка miz. Прихожая zona. Ko'rib turganlaringizning nasoslar ham qo'yilgan водопровод и bunda nasi так vilkasi. Bu bizani kirgan yerimiz, ya'ni прихожая zona. Unda раковина si. Şöyle bir прихожая qo'ysangizlar, kiyimdan osib keyin uyga o'taverasizlar. Uy dim bir keng tushgan, hurmatli obunachilar. Hozir buni ko'rib o'zingiz emin bo'lasizlar и metrga urib chiqamiz hammasini. Обой lari yaxshi обой lardan bosilgan. Oyoq teyinda taxtalari lakla urilgan, hurmatli obunachilar. Dalani qaranglar. Вообще keng dalon. Xonalar soni 3, bir zal, 2 спальня tushgan, hurmatli obunachilar. Bu bizani dalon размер ine keladigan bo'lsak, dalonni размер ini qaranglar, hurmatli obunachilar. 6 8 4 90, ya'ni 5 metr почти. Общий kvadratura 29 81. Ko'rib turganingizdek, потолок lari chiroyli узор lar aytilgan, натяжной lar urilgan и gipsokartondan hattoki обой larni bosib qo'yibdilar. Hurmatli tomoshabinlar, dolan отопление, потопление hamma o'zi o'tib turibdi. To'g'ri, kelib do'shab yashab o'tir, yashab beraverasizlar, Xudo xohlasa, nasib etsa. Qani, bismillah. Bu yon tarafda shu xonasi. Xonasini ham enini ko'rasizlar hozir. Xonasini ham enidan bir keng tushgan. Hurmatli tomoshabinlar, yine xonani ham eni dahshat. Berimizni razmerini bo'lsak, dalanimiz, zalni enine qaranglar. 558'e 428. Общий квадратура 23 93. Hurmatli tomoshabinlar, 10 metrlik vaj, yana ham aytaman, kamdan kam 10 metrlik vaj. Yana 10 metrlik vaj so'radingizlar, 10 metrlik vaj chiqardik. Место sini ham ko'rsatib o'tdik, lokatsiyasini. Joy Xudo xohlasa o'zlarimizga tegishli. Nasib etsa. Qani? Bu yon tarafda bizani санузел, hurmatli tomoshabinlar. Санузел imiz ham dim keng tushgan. Oyoq teglari kafel, devorlari kafel, потолок gacha, потолок i plastik. Unitazi koko, buning quyma qilingan и раковина si deganga o'xshaydi suv. Keyin bunda bizani vannamiz. Угловой vanna, bunda joyimizni Aristoni. Bu yerga kir mashin qo'ysangizlar bo'ladi. Yo bo'lmasa kir mashinani u yerga o'rnashtirsangiz bo'ladi. Место навалом, место dim ko'p, hurmatli tomoshabinlar. И вешалка lar ham bor. Kiyim osmaqa, полотенце osmaqa bor. Hurmatli tomoshabinlar, keyingi masalada yana bunda bizani детский. Детский imiz razmeri 428'e 3 295. Общий квадратура 1268. Потолок lari bilan ko'rib turganlaringizdek натяжной, devorlari обой потолок gacha, потолок i натяжной. Berimiz ham отопление o'tgan. Keyingi masalada, hurmatli tomoshabinlar, yana bunda bizani кухонный zona, ya'ni кухня miz. Bu yerdan полностью fartuklar urilgan. Отопление si o'tgan. Yana ko'rib turibsizlar, bir dona горелка qistirasizlar, shu bilan Xudo xohlasa olam guliston. Issiq, sovuq suv фановый tagida ne kanalizatsiyasi bor. Потолок lari aynan натяжной, po'kaklar bosilgan. Keyin bu yon tarafimizda bizani спальня, hurmatli tomoshabinlar. Berimizni razmeriga keladigan bo'lsak, berimizni razmeri 428'e 3 1, общий квадратура 12 92, почти 13 kvadrat. Ko'rib turganlaringizdek, berimizda mening натяжной lar aytilgan, обой lar потолок gacha, отопление lari 100% o'tgan. И joyimizni orqasida bir shashlik pishiradigan bog'am bor. Mana. Bellarni bir quyib bersangizlar, Xudo xohlasa, чёткий bo'ladi, turadi. Bellada suv, свет, gazdan muammo yo'q. Bog'cha, maktab yonida, transportdan ham muammo yo'q. Lekin desa joyimizni oldini ko'rsatib o'tdik. 28 shing'illab yurib turibdi oldindan. Bunda bog' tarafga chiqadigan eshigi. Hurmatli tomoshabinlar, yana bir aytmoqman. Joyimiz aksiya etib, ya'ni boshqalar 500 million, 480 deb o'tiribdi. Bitadigan yerini aytib o'tamiz. Hurmatli tomoshabinlar, 450 million so'm oxirgi точка. Ne uchun desa, endi bir 460, 470 deb ham chiqarsak bo'ladi. Lekin endi vaj o'zlarimizniki bo'lgani uchun pul zarur. Shuning uchun 450 million so'm ustunda beradigan bo'lsangizlar, Xudo xohlasa, to'g'ri notariusga boraveradigan hech qanday dokumentlardan muammo bo'lishi mumkin emas. Hurmatli tomoshabinlar, так что shoshilamiz, 10 metrlik vaj kamdan kam chiqadi, ko'rib turibsizlar, chiqqanning sotiladi ham. Nima deymiz? Xudo xohlasa olinglar, hurmatli tomoshabinlar. Joyimiz zo'r, yomon emas. Oladigan bo'lsangizlar, pand yemaysizlar. Nima deymiz? Shu bilan bu uyimizga bag'ishlangan videorolikimiz o'zi qaysi yetib borayotir. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha deb qilamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, kanalimizga подписаться qilishni unutmanglar. Videomiz yoqqan bo'lsa, shu like, kommentariy kutib qolamiz. Kimki neki ish boshlagan bo'lsa, hammamizni boshlanishimiz xayrli bo'lsin. Rahmat e'tibor uchun. Keyingi videoroliklarda sog'liqda. Omonlikda ko'rishni deb qilamiz. Hamma yaxshi kun, to'y tomosha bo'laversin, hurmatli obunachilar. Inan bularni gumburdatamiz. Fikr mulohazalarni только yaxshi gaplar bilan to'ldiramiz kommentariyani. Kommentariya fikr mulohazalarni yaxshi gap bilan qoldiramiz. Nima endi, joyga gap topib bo'lmaydimi? Ko'rib turibsizlar, eniga 5 metrlik joy qo'ysak ham gap topsangizlar. Ish qilib, nima deymiz, yaxshidan yaxshi chiqarib turibmiz qo'ldan kelgancha. Nima deymiz? Xudo xohlasa, hurmatli tomoshachilar, keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qilamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Hammalarga yaxshi kun, to'y tomosha bo'laversin.